kanalda. Agar men bu kanalga o'zbekcha video qilsam, meni videom 10 mingta ko'rilsa, mana 21 ming so'm pul to'layapti. Bemalol pul ishlasangiz bo'ladi, faqat kamroq pul beradi, boynatib o'tdim. Lekin men O'zbekistonda turib, o'zim kanal ochib, Amerika YouTube kanal bitta yo'nalish tanlaganman. O'yin yo'nalishi, o'sha o'yin yo'nalishida o'yin o'ynab, ekranni zapis qilib YouTube'ga qo'yaman. O'sha videom 10 mingta ko'rilsa, 160 ming so'm pul to'layapti. Ko'rasizmi, necha barobar Amerika YouTube'da kontentingizga ko'proq pul to'laydi. Lekin prosmotr, ish hajmi, ketkazadigan vaqtingiz hammasi bir. Faqat O'zbekistonda o'zbek tilidagi videolarga kamroq pul to'laydi. Shuning uchun men hammaga Amerika YouTube'ini tanlashni maslahat beraman. Sababi Amerika YouTube'ida ishlash uchun siz yuzingizni ko'rsatmaysiz, gapirmaysiz, bemalol sekretni ishingizni qilaverasiz. O'zbek YouTube'da ko'proq pul topish uchun yuzingiz bilan chiqishingiz kerak, aqqa borish kerak, baqqa borish kerak, kamera olish kerak, ya'ni ish ko'p. Shuning uchun men endi YouTube'ga kirib kelganlarga Amerika YouTube'ini tavsiya qilaman. Ingliz tilini bilish shart emas, yuzni ko'rsatish shart emas, gapirish shart emas, videolar juda ham ko'p qulayliklar bor. Bu haqida gaplashamiz. Tushuninglar, o'zbek YouTube bilan Amerika YouTube'ning farqi faqat video qilishda. Boshqa hamma narsasi bir xil. Bir xil kanal ochasiz, bir xil sozlaysiz, bir xil videolarni yuklaysiz, bir xil pul olasiz, bir xil pul ishlaysiz. Faqat pul ishlashda Amerika YouTube ustunroq va o'zingiz chiqmaganligi uchun plyusga o'ynaydi. Xo'p, YouTube o'zi bizga nima uchun pul to'laydi tushuntirib beraman. Nima bizda qarzi bormi yoki bizdan qanaqadir katta bankmi YouTube просто tak pul beraveradigan, shuni tushuntiraman. YouTube bizga nima uchun pul to'lashini. YouTube bizda videolarimizda o'rtasida chiqqan reklamalar uchun pul to'laydi. Ya'ni biz YouTube'dan qanaqadir obunachi uchun yoki kommentariya uchun, layklar uchun pul olmaymiz. Faqat biz video qilamiz, videomizda qanaqadir reklama chiqsa, o'sha reklamadan tushgan pulni bizga YouTube 55-40% ni ajratib, har xil ajratib beradi. 50-50 desiz o'rtacha bo'ladi. Aniq bir sifra yo'q. 50-50 eng zo'r variant. O'zi 45 ga 55 deydi. 50-50 YouTube pul beradi. Bu nima degani? Dehqoncha tushuntiraman. YouTube bitta o'rtadagi dallol. Ko'pchilik bari qishloqda o'sgan. Masalan, dallol nima qiladi? Arzon olib turib qimmatga sotadi. Bu joyda YouTube nima qiladi? Katta kompaniyalar bor, iPhone, har xil juda minglab kompaniyalar bor. O'shalardan reklama taklif qilishadi. Seni auditoriyang katta ekan, biz senga reklama bermoqchimiz deydi YouTube'ga. YouTube aytadi, "Bo'ldi, seni reklamangni olaman, o'zimni kontent yaratuvchilarimni qo'yib beraman videosida. Ularning videosi agar chiqib 1 millionta prosmotr bo'lsa, seni reklamang sen menga $2000 pul berasan" deydi. Men sizlarga prosta hisob-kitob oson bo'lishini aytayapman. O'zi $2000 emas, 2 milliardlab dollarlar pul berishadi reklama kompaniyalar. Chunki juda ham ko'p odamga tomosha qildirish kerak. $2000 pul berasan, bo'ldi, men o'zimni kontent yaratuvchilarimni sen reklamang chiqarib 1 million odamga ko'rsatib beraman deydi. Bundan katta kompaniyalar xursand bo'ladi, chunki auditoriyasi bor, 1 million odam hazil ekan emas, bitta mahsulot sotsa ham to'lagan pul chiqib ketib qoladi. O'sha paytda u reklamani qimmatga YouTube oldi, o'zi $2000 ga 1 millionta prosmotr ko'rsatib berishga oldi YouTube. Va uni nima qiladi? Bizga o'xshagan kontent yaratuvchilari bor. Bizga aytadi, "Menda reklama bor. Agar sen video qilsang, videongda mana shu reklamani qo'ysam, videong 1 millionta ana shu reklamani ko'rsatib bersa, senga $1000 pul beraman" deydi. Bu joyda men ham xursandman. Shunchaki video qilyapman, videomni o'sha prosmotrga pul ishlayapman. Va shu joyda nima bo'ladi? YouTube 50-50 ishlab o'zi sizga necha pul berayotgan bo'lsa, menga ham shuncha pul beradi va hech qachon pul to'lashda YouTube ikkilanmaydi. Ya'ni doim sizga pul berayotganda, siz orqali YouTube doim o'ziga 50% pul olib qolayotgan bo'ladi. Shuning uchun o'rtadagi dallol deyman va zo'r soqqa qiladi YouTube'da o'zi ham, blogerlar ham, reklama beradiganlar ham. Chunki hamma xursand. Reklama berganim 1 million odamga ko'rsatganiga xursand, mahsulot sotiladi, YouTube ham xursand. O'rtada dallol bo'lgancha shunchaki 50% pul oladi va bu yerda bizga o'xshagan kontent yaratuvchilar, ya'ni video yaratuvchilar ham xursand. Yo'q joydan mana prosmotrga pul ishlayapti. Eng kayf joyi shu. Instagram, Telegram, TikToklarda prosmotrga bunaqa pul to'lanmaydi. YouTube'da ham shuning uchun zo'r, mazza joyi shu. Doimo prosmotrga pul to'lab turadi va bugun qilgan videongizga prosmotr yillar davomida